Assalomu alaykum do'stlar, men Xusrav, kompaniya Planeta 312 ni mutaxassisi bo'laman. Bizning kompaniya uy olish masalasida fuqarolarga yordam beradi. Hozirgi kunda bizda 8000 dan ortiq klientlarimiz bor, o'zlarining uylarida baxtli va tinch orom yashayapti. Shuning uchun siz ham o'zingizni kvartiralaringizda, o'zingizni uyingizni olishni xohlasangiz, bizning kompaniyaga murojaat qiling, biz sizlarga yordam beramiz. Oldingi yillar hamma bilsa, kvartira olish masalasi juda qiyin edi, hamma arendada yashardi, lekin hozirgi kunda hammasi oson bo'lib ketgan. Siz bizga murojaat qiling. Uy olish masalasi bo'yicha Rossiya fuqaroligi shart emas, O'zbekiston fuqarosimisiz, Tojikiston, Qirg'iziston, SNG fuqarolari bo'lsangiz, bu problema emas. Biz hal qilamiz, sizlarga yordam beramiz, umringizni oxirigacha sapravajdat qilib beramiz. Bizning saytlarimizga kirib, ishonch hosil qilib, o'zingiz bir qarorga kelib, bizga murojaat qilishingiz mumkin. Biz doim sizlarga yordamga tayyormiz. Bizning kompaniyamizni yordami bilan uy olish juda ham oson va hamma uy ola oladi. Sizlarni kutib qolamiz. Sog' bo'linglar.